O'zimni kitobimni o'qirkanman, aytmoqchimanki, muallifning fikrlariga qaysidir darajada qo'shilaman. Nima uchun? Bugun siz bilan umurtqa pog'onasi ustida ish boshlaymiz. Hayotning barcha jabhalarini ham qamrab olishning iloji yo'q. Sizni tushunaman. Ish boshdan oshib yotibdi. Hamma narsadan ham muhim bo'lgan oila, hatto sog'liqdan ham. Xullas, bola chaqa degandek. Marhamat qilib endi o'ylab ko'ring. Hozir umurtqa pog'onangiz qanday ahvolda? U qanday ahvolda? Sizni 5-6 santimetrgacha o'sishingiz uchun, kayfiyatingiz har doim a'lo bo'lishi uchun, tanangizning barcha a'zolari ham xuddi Shveysariya soatidek aniq ishlashi uchun, o'zingiz uchun atigi 15 daqiqa vaqt ajratsangiz kifoya. Bugun biz siz bilan bajaradigan mashqlar oddiy badan tarbiya emas. Bu jismoniy tarbiya ham emas. Bular umurtqa pog'onasini asl holga keltirish uchun ishlab chiqilgan maxsus harakatlar. Bu mashqlar umurtqalar aro halqalarning joy-joyiga turishi uchun, qadam tashlashingiz ham baletchilarniki singari yengil bo'lishi uchun, xotirangiz ham yana o'zini eski joyiga qaytib kelishi uchun, atrof olam ham siz o'ylaganchalik bema'ni emas, balki dunyo naqadar go'zal ekanligini his qilishingiz uchun ham kerak. Yog'in sochindan keyingi balchiq ham, ko'zingizni ochgani qo'ymay qamashtirayotgan quyosh nuri ham, mana bu atrofdagi yomon odamlar ham, bularning bari sizning hozirgi ichki holatingiz. Demak, yaxshi kayfiyat hosil qilishni ham, hayotni ijobiy tomonga shakllantirishni ham, atrof olam bilan munosabatga kelib yashashni ham, hammasini oddiy narsadan boshlaymiz. Umurtqa pog'onasi ustida ishlashdan. Umurtqa pog'onasi bilan ishlayotganingizda 99% e'tiborni ichki holatga qarating. Bu haqda mashq jarayonida pedagoglarimiz yana eslatib o'tishadi. Faqat 1% e'tibor mashqni to'g'ri bajarish texnikasiga qaratiladi. Mashq bajarish jarayonida e'tiborni sun'iy tarzda hosil qilinadigan yaxshi kayfiyatga qarating. Mashqlarni bajarayotganda yana qayta gapiraveraman. 98% diqqatingizni sun'iy tarzda hosil qilinadigan yaxshi kayfiyatga qarating. Biroz sho'xlik bilan hazil qiling. Bu mashqlarni har kuni bajarish kerak. Siz bilan bizning dushmanimiz bu mashqlarni avtomatik tarzda ko'r-ko'rona bajara boshlashingiz. Meni ko'rinishimga ko'nikkan kundan boshlab, mening aytgan har bir so'zim kayfiyatingizni qit-patini turtlashtira boshlasa yoki g'ashingizga tegsa, birdaniga mashqlarni o'tib, ularni ko'r-ko'rona bajarishga kirishsangiz, shu lahzadan boshlab bu mashqlardan foyda kamaygandan kamayib boraveradi. Hurmatli suhbatdoshim, balki menga o'z tashxislaringiz ro'yxatini ro'kach qilmoqchi bo'layotgandirsiz, yoki meni yoshim falonda, pistonda, umuman o'zim ham juda halgiday shart ketib, part qolgan deganlaridek qulog'imga lag'mon ilmay qo'ya qoling. Olim sifatida sizga bir narsani aytib qo'yishim mumkin. 2 yoshda ham, 9 yoshda ham, 90 yoshda ham umurtqalar aro halqasimon tog'aylar mutlaqo bir xil tarzda joy-joyiga qayta tiklanadi. Umurtqa pog'onasining egiluvchanlik xususiyati istagan yoshda mutlaqo bir xil tarzda tiklanadi. Shunchaki bolalar yugurib, yelib charchamaydi. O'smirlar ham har doim harakatda, intilishda bo'lishadi. Yosh o'tgan sari esa o'limning malaya hisoblangan muhtaram dangasa janoblari ohista boshchangizni silab, yana bir pas o'tiraver, yana bir pas yotaver deydi. Mana shu tarzda tana suyagi tarashadek qotib boraveradi. Ya'ni tananing muammosiz tobutda yotishga moslashuvi boshlanadi. Bo'g'imlar mashqi bu tayyorgarlik degani. Asosiy harakatlarni boshlashga tayyorgarlik ko'rish jarayoni. Bo'g'imlar mashqi bu umurtqaning har bir bo'g'imini mashq qildirish degani. Qon tomirlarini, asab sistemasini, eng asosiysi ruhiyatni chiniqtirishni mashq qildirish.
O'zingizga bo'lgan ishonchni, o'zingizni katta harflar bilan yoziladigan inson ekanligingizni his qilishni mashq qildirish. Hayotda hamma narsani bajarishga qodir bo'lgan, hamma narsa siz uchun. Xullas, katta harflardagi inson, katta harflardagi yetakchi, katta harflardagi o'z hayotining egasi, yaqin insonlarining suyangan tog'i. Mana nima degani bu uslub. Umurtqa pog'onasi uchun mo'ljallangan mashqlar esa, ya'ni hozir biz siz bilan bajaradigan mashqlar, bu ostona. Uslub ichkarisiga olib kiradigan eshik. 3-marta, diqqat qiling. 3-marta men hozir bu haqida gapiryapman. 99% harakatingizning sun'iy ravishda hosil qiladigan yaxshi kayfiyatingizga qarating. Mana hozir marhamat qilib, sun'iy ravishda xotirjamlik hosil qilishga harakat qilib ko'ring. Ko'krak qismini bo'shashtiring. Yelkalarni bo'shashtiring. Oyoqlaringizni, qo'llaringizni bo'shashtiring. Yuz mushaklarini bo'shashtiring. Va boshqa taranglik hosil qilayotgan qismlarni ham bo'shashtiring. Endi esa, agar siz mashqni bajargan bo'lsangiz, umurtqa pog'onasini tik tutgancha sun'iy tarzda kayfiyatni ko'taramiz. Yelkalarni erkin tashlab, ko'krak va qorinlarni tortamiz. Men doim kindiklar tizzalardan 2 barmoq yuqorida bo'lishi kerak deb ogohlantiraman. Nafas olishimiz ham sun'iy quvonch ta'sirida biroz tezlashgan. Endi esa qalbingizda hosil bo'lgan kayfiyatning ta'siri tanada jismonan his qilish mumkin bo'lgan qanday hissiyotlar to'lqinini hosil qilganini his etishga harakat qiling. Xuddi yengil tarzda yayrab rohatlanishga o'xshagan, aynan mana shunday holatda, yengil rohatlanish holatida mashqlar bajarilishi kerak. 4-marta yana takrorlayman. Mashqlarni ko'r-ko'rona tarzda bajarish bu manzilsiz yo'l, bu zarar va bekorga sarflangan vaqtingiz. Sizga omad tilayman. Mag'izli bo'g'imlar mashqi. Quloq suprasini uqalash. Quloq suprasida minglab biologik faol nuqtalar bor. Ularni uqalab, tanamizning barcha a'zolariga ta'sir eta olamiz. Kayfiyatni ko'taramiz. Quloqlarni mahkam ushlab olamiz. Keyin esa ularni pastga va biroz yonga tortamiz. Qomatni va tabassumni tekshiramiz. Endi esa tepaga va biroz yonga torta boshlaymiz. Har bir harakatimizni yaxshi kayfiyat bilan bajaramiz. Yonga va biroz orqaga torta boshlaymiz. Rohat bilan, quvnoqlik bilan davom ettiring. Endi orqa tomonga aylanma harakat bajaramiz. Har bir mashqni 8-10 martadan bajaramiz. Endi aylanma harakatni oldinga qarab bajaramiz. Yaxshi kayfiyat esingizdan chiqmasin. Quloqlarni ushlash holatini o'zgartiramiz. Xuddi bosh barmoqning asosini quloqqa ishqalaganday bosib turib, so'ngra qo'limizni birdan tortib olamiz. Qo'l va oyoq bo'g'imlari uchun mashq. Qo'l panjalari. Kayfiyatni unutmagan holda quvnoqlik, tabassum, rohat bilan mashqlarni bajarishga kirishamiz. Qo'llarimizni qattiq musht qilib tugib, keyin ochib yuboramiz. Butun e'tibor barmoqlarda. Diqqatni barmoqlarni bukishga qaratamiz. Endi esa tevarak atrofga o'zimizning ajoyib kayfiyatimizni ulashamiz. Diqqatimiz barmoqlarni ochishga qaratilgan. Har bir barmog'ingiz bilan galma-galdan chertgandek harakat qiling.
Jimjiloqdan bosh barmoqqa qarab, birin-ketin barmoqlarni buka boshlaysiz. Bir necha marta. So'ngra bosh barmoqdan jimjiloqqa qarab, buka boshlaysiz. Mashqdan keyin qo'llarni silkitib, mushaklarni bo'shashtiring. Diqqatni bilak bo'g'imiga qarating. Qo'llar oldinga uzatilgan. Panjangizni pastga qaratib, o'zingizni tortasiz. Paylarni cho'zamiz. Endi kaftlarni yuqoriga qaratgan holda taranglashtirish va yengil bo'shashtirish ketma-ketligida bajaramiz. Qo'llarimizni silkitib, mushaklardagi taranglikni bo'shashtiramiz. Qo'llarni oldinga uzatib, polga parallel ravishda ushlab turing. Endi kaftlarni bosh barmoq tomonga yo'naltiramiz. Kaftlarni jimjiloqlar tomonga buramiz. Bir necha marta prujinasimon harakatlarni kayfiyat bilan bajaramiz. Qo'llarni silkitib, mushaklarni bo'shashtiramiz. Kaftlarimizni musht qilamiz. Mushtlar harakatini oldin bir tomonga, so'ngra boshqa tomonga aylantiramiz. Tirsaklar bukilmaydi. Butun tanada tabassum, quvnoqlik, rohatlanish. Tirsak bo'g'imlari. Yelkalarni polga parallel holati dastlabki holat hisoblanadi. Keyin tirsaklar pastga bukiladi. Endi osilib turgan qismi tirsak o'qi atrofida aylanma harakat qiladi. Yelkalarni qimirlatmasligiga e'tibor qiling. Eng muhimi, kayfiyatni unutmang. Endi aylanma harakatlar o'zingiz tomonga bajariladi. Har bir bo'g'imda quvnoqlik, yorqinlikni tasavvur qiling. Qo'llarni bo'shashtiramiz. Yelka bo'g'imlari. Barcha e'tibor yelka bo'g'imlarda. Qo'llar tana bo'ylab erkin tashlangan holda. Qo'llarni ohista aylantira boshlaymiz. Keyin tezlasha boradi. Tanangizda hosil bo'ladigan hissiyotlarga e'tiborni qarating. Endi xuddi shu qo'lingizni boshqa yo'nalishda aylantiring. Aylanish tezligi har kimda o'ziga xos. Endi boshqa qo'limizda bu mashqni bajaramiz. Boshqa qo'limiz bilan oldinga tomon aylantira boshlaymiz. Endi boshqa tomonga aylantira boshlaymiz. Nafas olishingizga e'tiborni qarating. Keyingi mashq. Boshni to'g'ri holatda ushlaymiz. Yelkalarni oldinga, bir-biriga qarab harakatlantiramiz. Yoqimli taranglik his qilamiz. Yengil bo'shashtirib, yana davom ettiramiz. So'ngra kuraklarni bir-biriga tobora yaqinlashtirishga harakat qilamiz. Hozir yelkalarni pastga torta boshlaymiz. Umurtqa pog'onasi tik holda. Yuzimizda tabassum. Biroz kuchaygan taranglikni yengil bo'shashtirish uchun mashqni yana davom ettiramiz. Yelkalar tepaga qaratilgan holda. Yelkalarni quloqqa tekkizishga harakat qilinadi. Taranglikni biroz bo'shashtirib, yana quloqqa intilamiz. Quvnoqlik hosil qilamiz. O'zingizga nisbatan faxr, iftixor tuyg'usini his qiling. Endi yelkalaringiz bilan oldinga aylanma harakatni bajaring. Diqqatimiz yelka bo'g'imlarida. Aylanish doirasi iloji boricha kattaroq. Endi aylanma harakatlar teskari tomonga bajariladi. Butun tanangiz yayramoqda. Qo'llaringiz gavda bo'ylab tushirilgan, kaftlar orqaga qarab burala boshlaydi. Xuddi qo'llarni polga burab kiritmoqchi bo'lgandek. Endi qo'llar teskari tomonga burala boshlaydi. Oxirgi nuqtaga burab turib, yana biroz qo'shimcha harakat qilishga intilamiz. Qo'llarni silkitib, mushaklarni bo'shashtiramiz. Oyoqlarni yelkalardan biroz kengroq qo'yamiz. Umurtqaning tepa ko'krak qismi uchun burilish mashqlarini bajaramiz. Qo'llar ko'krak oldida. O'ng qo'limiz chap qo'limizni torta boshlaydi. Faqat bosh va yelkalar harakatlanadi. So'ngra ohista boshqa tomonga shu harakatni bajarishga o'tamiz. Oxirgi nuqtaga buriling, yana qo'shimcha harakat qilishga intiling. Mashqni yengil bo'shashtiruvchi harakatlar ketma-ketligida bajaramiz. Taranglikni bo'shashtirib turib, yana intiluvchi harakatni davom ettiramiz. To'piqlar. Diqqat e'tiborimizni oyoq to'pig'ining bo'g'imlariga qaratamiz. Tizzani yengil bukib, oyoq uchini o'zimizdan uzoqlashtirib, prujinasimon harakatlantiramiz.
Endi tizzamizni tekislaymiz. Keyin tovonni oldinga itarib, oyoq uchini o'zimizga qaratamiz. Fe'l atvoringizni qaysi qirrasini mashq qildiryapsiz? Bu haqda unutib qo'ymang. Boshqa oyoqda. Oyoqlaringiz to'pig'ini ichkari tomonga burasiz. Bir necha marta prujinasimon harakat bajaramiz. To'piq bo'g'imini yanada ko'proq burashga harakat qilasiz. To'piqlarni tashqari tomonga bura boshlaysiz. Taranglashtiramiz. Bo'shashtiramiz. Taranglashtiramiz. Bo'shashtiramiz. Endi shu mashqni boshqa oyoqda ham bajaramiz. Avval ichkari tomonga burasiz. Mashqni tabassum bilan, yaxshi kayfiyat bilan qaddingizni tik tutib bajarish kerakligini unutmang. Hozir to'piqlar bilan aylanma harakat qilamiz. Oyog'imizning bosh barmog'i bilan devorda aylana chizayotgandek harakat yuzaga keladi. Avval bir tomonga, keyin boshqa tomonga. Harakat paytida oyoqlarimiz qimirlamaydi, faqat to'piqlarimiz ishlaydi. Endi boshqa oyog'imiz bilan eslatib o'tamiz. Har bir mashq 8-10 martadan bajariladi. Eng muhimi, kayfiyatni esdan chiqarib qo'ymang. Bajarayotgan har bir harakatingizdan quvonch his qiling. Qalbingizda bahoriy kayfiyat, muhabbat, quvonch hosil qiling. Tizza bo'g'imlari. Oyoqlarning boldir qismi bilan aylanma harakat bajaramiz. Harakatlar oldin soat millari bo'ylab, so'ngra unga qarshi tomonga. Har qaysi yo'nalishda bir necha martadan. Boldir bu paytda bo'shashgan holatda. Endi shu mashqni boshqa oyoqda bajaramiz. Bu paytda qomatimiz tik, yelkalarimiz to'g'ri. Butun tanangizdan men insonman, men shaxsman degan ta'kidning to'lqinini o'tkazing. Tizza ko'zlari bilan tabassum qilib, u yerda quvonch va salomatlik hosil qilamiz. Oyoqlarimiz yelkadan kengroq joylashgan, oyoqlar bir-biriga parallel. Kaftlar tizza ko'zida. Tizzalarni aylanma harakatlantiramiz. Oldin bir necha marta ichkari tomonga, so'ngra tashqari tomonga aylanma harakat bajaramiz. Har gal tizzani aylantirib kelgandan so'ng tizzani to'liq tekislaymiz. Tizzalar bir-biriga jips holda. Oyoqlar birga, tizzalar tekis. Qo'llar tizzaga qo'yilgan. Prujinasimon harakatlar bilan tizza ko'zini yanada to'g'rilashga harakat qilamiz. To'sson bo'g'imlari. Mashqni to'g'riga qarab turgan holda bajaring. Ichingizdan men xushchaqchaq insonman degan tuyg'uni hosil qiling. Butun mashq davomida shu kayfiyatni ushlab turing. Mana shu holatda oyoqni orqaga, oxirgi nuqtagacha itaramiz. Va yana qo'shimcha itarishga harakat qilgandek, prujinasimon harakatlantiramiz. Xuddi shu harakatni boshqa oyoq bilan ham bajaramiz. Gavda qimirlamaydi. Ichki quvvatingiz oshayotganini his qiling. Oyoqlarni almashtiramiz. Ko'tarilgan tizzani oxirgacha itarib, yana o'z holatiga qaytaramiz. Bu mashqni chaqqonlik bilan tizzani tepaga, pastga tushirish bilan bajaramiz. Hamma e'tibor tos-son bo'g'imida. Xuddi shu mashqni boshqa oyoq bilan bajaramiz. Qomatimiz tik holda. Kayfiyatimizni unutmaymiz. Mashqlardagi har bir harakatdan zavq olib bajaramiz. O'ng tizza ko'tarilgan holda. Sonni o'ngga yo'naltiramiz. Tizza ko'zi bilan devorda kattaroq doira yasaymiz. Yana hamma e'tibor tos-son bo'g'imida. Ularga tabassum qilamiz. Nafasingizni ushlab qolmang. Endi aylanma harakat boshqa yo'nalishda. Endi oyoqlarni
almashtiramiz. Xuddi shu mashqni boshqa oyoqda bajaramiz. Yanada ko'proq zavq bilan bajaramiz. Yana ko'proq quvonch bilan. Endi aylanma harakat boshqa yo'nalishda. Tabassumni unutmang. Har bir harakatni 8-10 martadan bajaramiz. Oyoqlar jipslashgan. Oyoq tizzalarini bukmasdan yuramiz. Beldan yuqori qismi qimirlamaydi. Harakatlarni hammasi tos son bo'g'imiga to'g'ri keladi. Oldin oyoq panjalarini to'la bosib yuramiz. Keyin oyoq uchida. Endi tovonda yurishni boshlaymiz. Yelkalar tebranmaydi. Endi oyoq panjalarining tashqi tomonida yura boshlaymiz. Tabassum qilishni unutmang. Endi oyoq panjalarining ichki tomonida. Tizzalarni bukmasdan, yelkalar tebranmasdan yuramiz. Diqqatimiz ishlayotgan bo'g'imda. Nafasni rostlash uchun mashqlar. Oyoqlar yelka kengligida. Nafas olamiz va ohista nafas chiqaramiz. Shoshmasdan, u bilan birga toza va salqin havo, yoshlik va navqironlik tanamizga quyilib kelishini his etamiz. Nafas chiqarganimizda tanamizdagi hamma charchoqlar, g'uborlar chiqib ketayotganini his qilamiz. Yengillik va xotirjamlik bilan nafas olib, nafas chiqaramiz. Umurtqa pog'onasi uchun mashqlar. Umurtqa pog'onasining tepa ko'krak qismi. Umurtqa pog'onasining ko'krakdan pastki qismi. Umurtqaning bel dumg'aza qismi. Umurtqa pog'onasining bo'yin qismi bilan ishlash bosh chanog'idagi qon bosimini tartibga soladi. Ko'rish, eshitish, xotira va ish qobiliyatini yaxshilaydi. Diqqatni bo'yin qismiga qaratamiz. Gavda tik. Iyagingiz ko'krakka tushgan. Iyakni ko'krakdan uzmasdan pastga qarab sirg'aladi. Zo'riqtirmasdan rohat bilan ishlang. Yengil bo'shashtirib turib, yana harakatda davom eting. Bo'yin qismingizda yoqimli zo'riqish hosil bo'ladi. Yana oldinga intiluvchi harakat qilamiz. Gavda tik. Yuzimiz to'g'riga qaragan. Iyagimiz bilan tepaga intilamiz. Biroz taranglashgandan keyin bo'shashtirib, yana biroz intiluvchi harakat qilamiz. Diqqatimiz bo'yin qismida. Boshimizni to'g'rilaymiz. Boshni o'ng yelka tomonga egamiz va qulog'imizga tekkizishga harakat qilamiz. Diqqatimiz bo'yin qismida. Umurtqamizning har bir qismiga tabassum qilamiz. Mashq paytida yelkalar umuman qimirlamaydi. Endi boshqa tomonga shu mashqni bajaramiz. Chap quloqni chap yelkaga tekkizishga harakat qilamiz. Endi boshimizni to'g'rilaymiz va to'g'riga qarab turamiz. Burnimizni qimirlatmaydigan qilib qadagandek, boshimizni burnimiz o'qi atrofida bura boshlaymiz. Iyagimiz bir tomonga, boshimizni tepasi boshqa tomonga qarab ketadi. Kayfiyat bilan. Endi boshqa tomonga. Burnimiz joyida qimirlamay turibdimi? Bo'yin qismida faqat yoqimli zo'riqish hosil bo'lishi kerak. Boshimizni to'g'rilaymiz. Boshni pastga egamiz. Boshimizni tepa qismi bir tomonga. Iyagimiz boshqa tomonga qarab ketadi. Esingizdan chiqmasin. Mashqni faqat yaxshi kayfiyat hamda zavq bilan bajarishni unutmang. Endi boshqa tomonga. Diqqatimiz bo'yin qismida.
Boshimizni ohista orqaga tashlaymiz. Boshimizni tepasi bir tomonga, iyagimiz boshqa tomonga qarab ketadi. Mashqlarni ohistalik bilan bajarish kerakligini unutmang. Endi boshqa tomonga. Boshimizni to'g'rilaymiz. Nigohimiz to'g'riga yo'nalgan. Nigohimizni shoshmasdan o'ngga yo'naltirib, uni orqasidan boshimiz ham oxirgi nuqtagacha buriladi. Endi boshqa tomonga. Boshqa harakat bilan aylanish burchagini kattaroq bo'lishiga intilamiz. Iyagimiz yelka oldida. Bosh bilan aylanma harakat bo'yin uchun mo'ljallangan oldingi barcha mashqlarni bittaga umumlashtiradi. Boshimiz asta-sekin bo'yin mushaklarini zo'riqtirmasdan erkin holda aylana boshlaydi. Iyagimiz ko'krakka qarab intiladi. So'ngra qulog'imiz yelkaga qarab ketadi. Ikkinchi qulog'imiz ham yelkaga qarab aylanma harakat hosil qiladi. Bir necha marta bir tomonga, so'ngra teskari tomonga. Bu mashqni juda ehtiyotkorlik bilan bajaring. Nimalarni his qilayotganingizga e'tibor bering. Kayfiyatni unutib qo'ymang. Umurtqaning bu qismi bilan ishlash yurak qon tomir hamda nafas olish tizimlarini yaxshilaydi. Qovurg'alar aro muammolarni bartaraf etadi. Qorin bo'shlig'idagi a'zolarni, buyrakni, oshqozon osti bezi faoliyatini yaxshilaydi. Diqqatimiz tepa ko'krak qismida. Qo'llar oldimizda qulf kalit shaklida birlashadi. Yelkalar oldinga chiqadi. Iyak ko'kragimizga tegib turadi. Bel atrofi harakatsiz holatni saqlaydi. Nafasimizni ushlab qolmaymiz. Qo'llar orqada. Ko'krakni bir-biriga tekkizishga harakat qilamiz. Yelkalarni ko'tarmaymiz. Shu holatda ko'krak tepaga intiladi. Endi bitta yelkani tepaga, boshqasini pastga tushira boshlaymiz. Tepa ko'krak qismimizda yoqimli tortilish, zo'riqish his qilamiz. Endi boshqa tomonga. Bo'shashtirish va taranglashtirish ketma-ketligida mashqni davom ettiramiz. Qo'llar gavda bo'ylab tushirilgan. Yelkalar osilib, qo'l pastga tortiladi. Umurtqa pog'onamiz to'g'ri holda. Chondiqtos qismi biroz oldinga chiqarilgan. Mana shu holat dastlabki holat. Endi tepaga qarab intilamiz. Yelkalarni tepaga oxirigacha ko'taramiz. Boshimizni tepasi bilan shipga intilamiz. Harakatlarni yengil bo'shashtirish ketma-ketligi bilan bajaring. Yelka bo'g'imlarini oldi tomonga aylanma harakatlantiramiz. Diqqatimiz tepa ko'krak qismida. Kayfiyatni ko'taramiz. Yaxshi. Oyoq osti yerga xuddi yelimlangandek qimirlamaydi. Oyoqlar bir-biriga parallel. Qo'llar yelkalarda. Tirsaklar yon tomonga yozilgan. Nigohimiz to'g'riga yo'nalgan. Sekin asta avval ko'z, ketma-ket, bosh, yelka, ko'krak burila boshlaydi. Qorin, son, oyoqlar joyidan qo'zg'almaydi. Oxirgi nuqtagacha burilib, yana biroz intiluvchi harakat qilamiz. Endi boshqa tomonga shu mashqni bajaramiz. Taranglashtiruvchi va bo'shashtiruvchi harakatlar ketma-ketligida mashqni bajaramiz. Butun umurtqa pog'onamizda yoqimli holat his etamiz. Dastlabki holatga qaytamiz. E'tiborimizni ko'krakdan pastki qismga qaratamiz. Umurtqaning bo'yindan belgacha bo'lgan qismini ishlab chiqamiz. Belimiz to'g'ri holda. Qo'limiz bilan xuddi katta narsa ko'targandek holat hosil qilamiz. Bosh oldinga egilgan, yoqimli taranglik hosil qilamiz. Endi boshni tepasini yuqoriga tortib, yengilgina orqaga tashlanadi. Qo'limiz yon tomon va biroz orqaga kerilgan. Ko'kragimiz bilan tepaga intilamiz. O'ng qo'limizni boshning orqasiga qo'yib, tirsaklar shiftga intiladi. Nigohimiz ham shiftga yo'naladi. O'ng biqinimizda taranglik hosil bo'ladi. Qo'llarimizni almashtiramiz. Harakatlarni quvonch va rohat bilan bajarish kerakligini unutmang. Yelkamiz bilan asta-sekin aylanma harakat qilamiz.
Harakatda butun umurtqadan dumg'azagacha bo'lgan qism ishtirok etadi. To'lqin butun umurtqa pog'onasi bo'ylab. Endi teskari tomonga. To'lqin endi pastdan tepaga qarab. Oyoqlar yelkadan kengroq joylashadi. Tizzalar biroz bukilgan. Eng muhimi kayfiyat. Butun tana bo'ylab yoqimli kayfiyat tarqalyapti. Qo'limizni mush tugib, orqa belimizdan biroz tepada, buyraklar ustiga qo'yamiz. Tirsaklarni mumkin qadar bir-biriga yaqinlashtirishga intilib, shu tarzda prujinasimon harakat qilamiz. Umurtqamiz old tomonga egilib chiqadi. Endi dumg'azani biroz oldinga chiqaramiz. Bel qismida bu holat dastlabki holat hisoblanadi. Tizzalar biroz bukilgan. Oyoqlar yelka kengligida joylashgan. To'piqlar qimirlamaydi. Qo'llar yelkaga tashlanib, nigohimizni izma-iz boshimizni, yelka, ko'krak, qorin ohista o'ngga bura boshlaymiz. Endi shu mashqni boshqa tomonga bajaramiz. Bir necha marta prujinasimon harakatlantiramiz. Eslatib o'tamiz. Tos, son va to'piqlar jilmasligi kerak. To'g'rilanib oling. Umurtqaning bel dumg'aza qismi. Bu qismni mashq qildirish natijasida peshob ajratuvchi a'zo faoliyati yaxshilanadi. Jinsiy quvvat oshadi. Oyoqlar yelka kengligida, tizzalar yarim bukilgan holatda. Dumg'aza oldinga chiqqan. Gavdaning yuqori qismi qimirlamaydi. Dumg'aza pastdan tepaga qarab ko'tariladi. Beldan pastki qismi yoysimon bo'ylab chiqadi. Dumg'azani orqa tomondan ensamizga qarab ko'taramiz. Bir necha marta shunday prujinasimon harakat qilamiz. Umurtqani orqaga yoysimon egamiz. Harakat og'irligi butun umurtqa pog'onasi bo'ylab teng taqsimlanadi. Yana dumg'aza bilan pastdan tepaga qarab harakat qilamiz. Gavdamiz yengilgina oldinga egiladi. Oyoqlar yelka kengligida. Tizzalarni biroz bukish mumkin. Dumg'azani boshning ensa qismiga qarab tortishga harakat qiling. Bel qismi egilgan holda. Dumg'aza qismida hosil bo'lgan taranglikni bo'shashtiramiz. Gavda to'g'ri holatdan sekin orqa tomonga egiladi. Dumg'azangizni boshning orqa tomoniga tortishga urining. Zo'riqish kuchliroq bo'lgan qismlardan og'irlikni butun umurtqa bo'ylab teng taqsimlaymiz. Beldagi zo'riqishni yengil bo'shashtiramiz. Mashqlarni tabassum bilan, yaxshi kayfiyat bilan bajarishga e'tibor qarating. Gavdamizni beldan pastki qismini aylanma harakatlantiramiz. Harakatlarni rohat bilan bajaramiz. Beldan tepa qismi qimirlamaydi. Boshdagi tojni unutmang. Har bir harakatni 8-10 marta bajaramiz. Oldin bir tomonga, keyin boshqa tomonga. Mashqlarni ko'r-ko'rona bajarish bu manzilsiz yo'l. Buni unutmang. Endi esa hissiyotingizni ham qo'shing. Har bir harakatni rohat bilan bajaring. Gavdamiz to'g'ri holatda. Bo'ksani o'ng yonga va sal oldinga egib, butun tana vaznini o'ng tomonga tashlaymiz. Endi bo'ksamizni o'ngga itarib, bir necha marta prujinasimon harakatni takrorlaymiz. So'ng biqinni cho'zgancha gavdani yon tomonga egamiz. Endi shu harakatni boshqa tomonga bajaramiz. Boshqa bo'ksani yonga itara boshlaymiz. Harakatni yaxshi kayfiyat bilan bajarishni unutmang. Endi bo'ksa itarilgan tomonga egilamiz. Bel qismini egamiz. Oyoqlar birlashgan. Bitta qo'limizni tepaga vertikal holatda ko'tariladi. Endi kaftimiz bilan yon tomonga egila boshlaymiz. Yana biroz harakat qilamiz. Xuddi shu mashqni boshqa qo'limiz bilan bajaramiz. Qo'limiz tepaga ko'tariladi. Yonga egilamiz. Kayfiyat bilan bajaring. Nafas olishni unutmang.
Endi siz bilan birga tanamizdagi mudroq holdagi mayda qon tomirchalarini harakatga keltiramiz. Boldir, son, dumba, qorin, ko'krak, qo'l, bo'yin mushaklarini qaltiratib silkitamiz. Yaxshi, yana. Butun tanamiz bo'shashgan, tanamizni bo'sh holda qo'yamiz. Mashqni zavq-shavq bilan bajaramiz. Butun umurtqa pog'onasi bo'ylab burish mashqlari. Umurtqa pog'onasi barcha harakatlarning burilish o'qi. Og'riq paydo bo'lishiga yo'l qo'ymang. Harakatlarni ohista bajaring. Oyoqlar yelka kengligida, ular qo'ldan uzilmagan holda qimirlamaydi. Harakat og'irligini butun umurtqa pog'onasi bo'ylab teng taqsimlaymiz. Tabassum qilishni unutmang. Qo'llar yelkalarda. Ohista bir tomonga burilishni boshlaymiz. Nigohimiz, boshimiz, yelkalar, ko'krak, qorin, son, tos, oyoqlar hammasi burila boshlaydi. Oxirgi nuqtagacha borib, yana qo'shimcha harakat qilamiz. Endi boshqa tomonga. Oxirgi nuqtagacha. So'ngra yana biroz intiluvchi harakatni bajaramiz. Taranglashtirish va bo'shashtirish ketma-ketligida mashqni bajaramiz. Endi oldinga yengil egilgan holda burilish harakatlarini bajaramiz. Nigohimiz tirsaklar orqasida shiftga qarab ketadi. Yana biroz intiluvchi harakat qilamiz. Yana biroz. Shu egilgan holatni saqlagan holda umurtqa pog'onasining o'qi atrofida boshqa tomonga burila boshlaymiz. Nigohimiz ham tirsaklar orqasidan shiftga yo'naladi. Taranglashtirib, bo'shashtiramiz. Nafas olishimiz yengil. Egilgan holatda dastlabki holatga qaytib, ohista orqaga egiladi. Nigohimiz bosh, bo'yin, yelka, ko'krak oxirgi nuqtagacha hammasi burila boshlaydi. Yana biroz taranglashtirib, bo'shashtiruvchi harakat qilamiz. Iyak ko'krakka yopishib turadi. Nigohimiz yelkalar osha pastga yo'naladi. Mashqni har bir harakatdan rohatlanib bajaring. Endi sekin-asta rostlanib boramiz. Gavda ohista yon tomonga og'a boshlaydi. Ohista burila boshlang. Bosh, yelka, ko'krak umurtqa o'qi atrofida ohistalik bilan burilib, shiftga qaraydi. Yelkamiz osha nigoh tashlaymiz. Gavdamizni yonga egilgan holatini o'zgartirmay, shu holatni saqlagan holda boshqa tomonga burila boshlaymiz. Oxirgi nuqtagacha burilib, yana biroz intiluvchi harakat qilamiz. Nafas olishni unutmang. Kayfiyat. Yana biroz intilamiz. Ohista boshqa tomonga egilamiz. Yana umurtqa o'qi atrofida burama harakatni bajaramiz. Yana biroz. Mashqni harakatlardan rohatlanib bajaring. Oxirgi nuqtagacha yetib borgach, yana intiluvchi harakat qilamiz. Endi dastlabki holatga qaytamiz. Burnimiz bilan nafas olib, qo'llarimizni ko'taramiz. Nafas chiqarganda qo'llarni tushiramiz. Yengil va xotirjam holda nafas olib, nafas chiqaramiz. Har gal nafas olib, nafas chiqarganingizda o'zingizda yangilanish tuyg'usini his eting. Ko'zlarni yumib tasavvur qiling. Tanangiz sehrli kuchga to'lib borayotganini his eting. Nafasni rostlash mashqi. Tanamizni tik tutamiz. Boshni tepasi bilan shiftga intilamiz. Ko'zlarimiz yumilgan. Kaftlarimizni tasavvurimizdagi muzdek narsaga tekkizamiz. Qo'llarimizni ohista yuzimizgacha ko'taramiz. U bilan birga salqinlik, tozalik, tetiklik ko'tarilganini sezamiz. So'ngra qo'llarimizni asta-sekin pastga tushira boshlaymiz. Tasavvurimizda butun tanamizda poklanish yuz berganini his qilamiz. Ohista ko'zimizni ochamiz. Mana shu kayfiyatni kun davomida yo'qotmaslikka harakat qiling.
Mening qadrdonlarim, mening do'stlarim. Biz nimaiki qilayotgan yoki qilishga harakat qilayotgan bo'lmaylik. Bu haqiqatning mutlaq ko'rinishi emas. Shunchaki nisbatan xolos. Siz esa uni yanada yaxshilashga harakat qilib ko'ring. Bu shunchaki bir yo'nalish. Lekin mana shu yo'nalishda ham qancha odamlar yetarlicha yutuqlarni qo'lga kiritishga erishdi. Mana shu mittigina, arzimagan bilimni, bizdagi bor bo'lgan tajribani o'zingizni buyuk muvaffaqiyatlaringiz yoniga qo'shsangiz, siz yanada kuchliroq, yanada qudratliroq bo'lasiz. Menda sizga nisbatan o'z ustingizda ishlayotganingiz uchun chuqur minnatdorchilikdan boshqa hech narsa yo'q. Aziz do'stim, qo'lingizni mahkam qisib xayrlashaman. Qalban men doim siz bilan. Omad sizga yor bo'lsin.